Ha, enang emib to'ymaganlari, o'zi qushlar cho'qigani yetmagan deb ikkita alkash kim bo'ldi? Voh, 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 boshim. Qurib bedani. Buncha shallaqi xotini, bu eri qaytib yashab yuribdi ekan bu bilan. E, seni uying emasmi bu? Hali kim uyda yurganini ham bilmaydi bular. E, qoch, qoch, qoch. Jin, tez ikkita qo'y, hozir mana bosh chiqib ketib qolaman endi, tez buda. Endi yozib qo'y. Ertaga olasan. Kimsizlar, kim deb yozaman? Shodi bilan Bodi kelib yozdirib ketdi, qarz bo'pti. Yo, yozolmayman. Ey, o'tirganim kichkina ko'rinyapmanmi? Ha? O'tirganim kichkina ko'rinyapmanmi? Itaraman, bu ha, itaraman. Ey, qayt, qayt, kirma, kirsang hozir ichkarida yana itaradi. Oldinma tush, o'zingcha bodirlik qilasan. Ey. Ey, ey, ana magazinchi emasmi bu? Qayga ekan? Temir Xo'jagacha, brat. Temur Xo'ja qayerda u? Neni o'sha Temir Xo'jani bilmaydi bu? Ey, Pazarg'on Temir Xo'ja. E, ber Urgut ukalar. Urgutdan nima qilib yuribmiz biz? Ey, men senga aytdim-da, shu oxirgi piyolani bekor qo'yding-da, Jamshid. Qanday Jamshid? Qarang jaydaman seni, lazizman men. Sen o'zing kimsan ekan deysan? Men Akmalman. Ana Cristiano Ronaldoni taniysanmi? Va taniyman. Tanishimiz bor ekan gujura. Ketdik anadan 50-50 uramiz. Ya.